Hovlidagi bir sotixlik yer maydoniga erta bahordan egin ikki bir yil mobaynida 3 marta qo'shimcha oralig'i ikkin desak 4 marta daromad olsa bo'ladi. Mana shu bir yil mobaynida hovlimizdagi bir sotixlik ochiq maydondagi yer maydonimizdan 25-30 million ro'zg'arimizga daromad qilsa bo'ladi. Uyingizda bir sotixlik issiqxona qilsangiz dorgir mahsulot eksangiz yil 12 oy daromad olasiz. Hammada 50-60 million daromad qilasiz. Ana bodringda biz uy sharoitida pishim yozdim bodringdan biz qishda ham matvorlarga ikki foydalanishimiz mumkin. Misol uchun bir sutik joyga biz bodringni eksak, bir sutik joyga 600 ta bodring ko'chati ketadi. Ani har bir bodring ko'chati bir dona bir tupi eng kamida yaxshi qarasangiz 4 kilo 5 kilo unga oziqlarni yaxshi bersa 6 kilogacha hosil beradi. Ana bozor choyida 1 kilosi 4000 5000 so'm. Hisoblab ko'ravering.